nasiyaga savdo qilinmaydi yozibdi oshxonaga. Endi men o'qib turib yana qayta o'qidim. Endi so'radim. Tushunmadim bu yozuvni. Nasiyaga savdo qilamiz deb bersinmi desam, ha dedim. Nasiyaga odam shashlik yeyapti desam, ey qora ekan. Bilasiz oshxonalarda yegandan keyin qancha bo'ldi deydi, to'g'rimi? Yil bilmaymiz deydi shunga. Yozib qo'y berasan, olasan, beramiz. O'g'il bolalarmiz, ha shu o'g'il bolalar. Ko'ryapsizmi? Ha, bugun jumada ham aytdim. Nasiyaga shashlik yeb, osh yeb, o'sha yerda tabak yeguncha piyozni arch. Bo'rkani ol. Tuzni ol. Teg'iz o'shanga yeganda shunaqa oldi. Dalada qo'y boqib yurib shunaqa qilardi. Uydan kartoshka olib chiqib, o't yoqib pishirib yerdik. Tusepi piyozni botirib bo'rka bilan yerdik. Mana shu ko'chada birovga gap bermaydigan, karillab yurgan, burtibsiz, quloqni 50 sm tushmaydigan quruq qaran